بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربمزة حمد صانولار بسن وسيبملي پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم صلواتلار بسن صلى الله عليه وسلم. مسلمان مردالارم الله سبحانه وتعالى سلادن راضي بسن. آمين يا رب العالمين. بگونگم من موضوعيم بو مظلوم لا mazlum musulmonlar to'g'risida. Shu kungacha biz ko'rib keldik ijtimoiy tarmoqda tarqalgan mazlum bo'lgan musulmonlarni, biz videoroliklarni ko'rdik. Bu bizning musulmon birodarlarimiz uyg'urlar, Xitoydagi musulmon uyg'urlar, Suriyada, Falastinda, Iroqda, Afg'onistonda, Kashmirda va Burmada bu musulmon birodarlarimiz zolimlar orqali mazlum bo'lgan musulmon birodarlarimiz, Alloh ularga najot bersin, Alloh ularga sabr bersin. Amin, amin ya robbil alamin. Mazlum kishi kim? Hamma biladi. Hozir mana Suriyada har kun Izlib degan shahrida urush. Musulmonlar mazlum. Hozir bitta oila o'tiribdi, hech kim hech qanaqa zarari yo'q. Mumkin bitta oila to'rtta farzand bilan o'tirgan bo'ladi, namoz o'qigan bo'ladi, yo ovqatga o'tirgan bo'ladi, kelib bitta bomba kelib tushadi, yo o'sha oiladan ikki kishi vafot etadi, u oila hammasi mazlum bo'ladi, yo ota onasi o'tgandan keyin farzandlari yetim qoladi, ular mazlum bo'ladi, yo farzandlari o'lsa ota onalari ular mazlum bo'ladi. Ya'ni subhanalloh, qaysi musulmon birodarlarimiz tuhmat bilan qamalgan uyi mazlum, qaysi musulmon birodarimiz ishlaydi pulini bermaydi uyi mazlum, qaysi musulmon birodarimiz namoz o'qimoqchi namoz o'qitirgani qo'ymaydi, o'sha uyg'urlarni ko'pini shunday qiynashgan, cho'chqa go'shti yeyish mumkin emas, aroq ichish mumkin emas, zino qilish mumkin emas, mumkin majburlaydi, lekin musulmon shuni qoqlamaydi, lekin majburlaydi zolimlar, ular mazlum bo'ladi. Subhanalloh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadislarda aytadilarki, mazlumning duosidan qo'rqinglar. Mazlumni duosidan qo'rqinglar. Zolimlarga duo qilishligidan qo'rqinglar. Chunki mazlum bilan Alloh taoloni orasida hijob yo'q. Va duoni qaytaraydigan va to'saydigan narsa yo'q. Ya'ni shunchaki mazlumni duosi ijobat bo'ladiki, subhanalloh. Ana endi men sizlarga aytdim. Bu hozir Xitoyga kelgan kasal, yo'qoli yana balolar keladi, bu mazlum bo'lgan musulmonlarni duosi ijobat bo'lgan. Alhamdulillah. Ya'ni vallohu alam. Biz xursand bo'lmaylik, ularga shunaqa kasallik keldi, bu kasallik bizga ham tarqalib kelmasin, o'sha balo o'sha yerda qolsin, yerdagi qolgan boshqa musulmon birodarlarimiz bor, Alloh taoloni o'zi asrasin. Amin ya robbil alamin. Agar zolimlarga shunaqa Alloh taolo kasallik jo'natdi, shunaqa balolar jo'natdi, subhanalloh, ana endi yaxshilab eshitinglar, bilmaganlarga yetkazdirib qo'yinglar, bu holat hozirgacha bor. Ko'p O'rta Osiyodan musulmon birodarlarimiz Rossiyaga ishlagani keladi. Har bitta insonda niyati bor. Qaysi bir inson xonadonidan chiqib uy ishlash uchun xorijga chiqadi, kimlar otasini hajga jo'nataman deb ishlagani chiqadi, qaysilar farzandlarini o'qittiraman deydi, qaysi yigitlarimiz ishlaymiz uylanamiz deydi, qaysi singillarimiz ishlaydi turmushga chiqaylik deb va hokazo. Ana endi hozirgi kunlarda musulmon kishiga zulm qiladi, o'sha zulm qilaydigan musulmon birodarlar eshitib qo'ysin, agar Alloh zolimlarga
shunaqa kasallik jo'natdi, shunaqa balolarni jo'natdi. Bu o'zimizni mana bu musulmonlar eshitib qo'ysin. Hozir ko'p birodarlarimiz Rossiyada ishlab pulini ololmaydi. Ularni duosidan qo'rqinglar. Ularni duosidan qo'rqinglar. Ularni duosi tez ijobat bo'ladi. Subhanalloh, o'sha ishlatasizlar, pulini bermaysizlar. Allohdan qo'rqmaysizlarmi? Pulini olib qochib ketasizlar. Yana qancha yashaysan? Bu mazlumni duosidan qo'rq. Uni puliga san uy qurasanmi? Farzandingni boqasanmi? Lekin subhanalloh barakasi bo'lmaydi. Bu gapim mana shunaqa yigitlarga yetkazib qo'yiladi. Qaysi bir yigitlar ayollarni ishlatib pulini bermaydi va qaysi ayollar qaysi yigitlarni ishlatib pulini bermaydi? Mazlum juda ham ko'paygan. Yana bitta mazlum to'g'risidagi hadis aytaman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, mazlumni duosidan qo'rqinglar. Mazlumni duosi bulutlarda tepasidan chiqib, ularni to'saydigan narsa yo'q. Va shunda subhanahu va taolo izzatli va karomatli Alloh aytadiki, subhanalloh, albatta men seni tez kunlar vaqt ichida men seni yordam beraman deydi. Ya'ni ijobat qilarkan. Agar mazlum o'sha kuni duo qildimi? Agar o'sha kuni ijobat bo'lmadimi? Birinchi kunmi, ikkinchi kunmi, uchinchi kunmi uni duosi ijobat bo'ladi. Hozirgi kunda ko'p musulmon birodarlarimiz Rossiyada ishlaydi, uyiga keta olmaydi. Ishlagan, yillab ishlagan, oylab ishlagan pulini yarmini oladi yo yarmini bermaydi, yo olib qochib ketadi. Ana bunaqa musulmonlar Allohdan qo'rqinglar. Mana hozir o'zingiz ko'rib turibsizlar, Xitoyda yurgan odam tushib ketib bo'ladi. Lekin sen musulmon birodarning haqqini yeding, yo pulini bermayapsan, ertaga subhanalloh qo'rqin. Nima bo'lishini? U mazlum qarg'asa, uni qarg'ishi subhanalloh tez boradi. Ko'p musulma singillarimiz, ayollarimiz er tarafidan mazlum bo'lgan. Ko'p qaynoq-qaynotalar keliniga zulm qiladi. Allohdan qo'rqinglar. Hozir mana shunaqa bizda juda ham ko'paygan. Alloh hidoyat qilsin. Amin ya robbil alamin. Chunki menga yaqinda bir birodarim yordam bering dedi. Men hayron qoldim. Nima tarafdan yordam beray? Sizga aytsam, men ishlayapman, lekin men menga ish topib bergan insonim menga pulni bermayapti. Bir marta so'radim, ikki marta so'radim, uch marta so'radim, pulimizni bergani yo'q. Shuna qilib so'ramay qo'ydim. Uyimga keta olmayapman dedi. Subhanalloh, Allohdan qo'rqinglar. Allohdan qo'rqaylik. Mazlumni duosi shak shubhasiz tez ijobat bo'ladi. Alloh sizlarga yordam bersin. Alloh sizlarga yordam bersin va qamoqxonadagi yotgan mazlum musulmonlarga va musulma singillarimga Alloh yordam bersin. Uydagilarga sabr toqat bersin. Amin ya robbil alamin. Men ham ishlaganman. Bizni ham ishlatib pulimizni bermagan. Biz ham duo qilganmiz. Vallohu alam, ular nima bo'lib ketdi? O'shanga musofirda yurgan odamlarni men tushunamanman. Bir xillar aytadiki, sen borib ishlasang bo'lmaydimi? Faqat YouTube'da o'tirasan. Bu o'sha odamlarga hasad qilmanglar. Hasad qilmanglar. Al hasad yaqulu hasana. Hasad hasanatlarni yeydi. Walhamdulillah, bu mavzu xos mazlumlar uchun bo'lganida. Alloh taolo Uyg'ur birodarlarimizga yordam bersin. Amin. Alloh bizni uzoq yomon kasallardan uzoq qilsin. Amin ya robbil alamin. Bid'atdan uzoq qilsin. Amin ya robbil alamin. Jannatga yaqin qilsin. Amin ya robbil alamin.
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde şefaat kısınlar. Amin ya Rabbil alemin. Videolar yine devamlı olsun. Hürmet bilen sizler de Allah için teşekkür ederim. Bahtiyar Mukarramxon oğlu. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Fi amanillah.